Hamma salom do'stlar. Sizlar Husnora Aslzoda kanalidasizlar. Bu videoni ko'rishdan oldin obuna bo'ling va like bosing. Mana qaranglar, bizga bunaqa zakaz keldi. Mana bunaqa zakaz. Orqasida bir narsalar yozilgan ekan. Shu rosa kichigi. Salgina kattasi. O'rtanchasi keyin mana shunday bo'lib ketaveradi. Men xohlayman ko'k tushishini. Ko'k. Voy, ko'k emas, siyah rangi. Mana betini ochish uchun stickers, nakleykalar. Qaranglar, rosa zo'r ketdi. Ana endi buni kesib ochib ko'ramiz. İçinde nima bor ekan ko'ramiz. Mushto'pi men yozuvlarini kesib olmayapman. Wow! Uchini qaranglar. Birinchi ochadigan narsamiz bu. Bu nima bo'ldi? Malitidan olsa bo'larmikan? Yo'q, bo'lmas ekan betidan olish. Endi buni kesib olib ko'ramiz. Ochilmayapti nimaga? Ana yirtishga majburman. Mana ochib ko'ramiz. Mana skochida olsa bo'lyapti. O'ziga. Nima bu? Tushundim. İçiga nakleyka solib qo'yadigan narsa bor-ku, o'sha ekan qog'ozchasi. Mana shunaqa ekan. Endi nargisini. Qog'ozcha bor ekan boyagi, qaysi birini xohlagandim. Qani sizlar bilan yozib ko'ramiz. Eng kattasi tushdi menga. Demak, bu juda ham qimmatini olibman men. Ana endi mana bu narsani ochamiz. Bunga sal ehtiyotli bo'lish kerak ekan, ichida bir narsa bor ekan. Bunday qilib ochib bo'lmas. Qanday ochsam bo'ladi? Malitidan kichkina qilib. Buni hozir ham katta qilib ochib qo'ysam, keyin o'zim yirtilib ketmasmikan debman. Shuncha olgan pulga. Ham qo'shib eng qimmatini olibman men. Mana orqasida bunaqa narsa bor ekan. Bular nakleyka. Menga hozir mana birinchi tomondan mana bunaqasi yoqdi. Nargisidan. Do'stlar, bilmasam ikkinchisidan yoqmadi. Uchinchisidan bunaqasi yoqdi. Bu birinchisi edi. Bu ikkinchisi. Mana bu ikki. Bu bir. Bo'ldi, shu. Buni ochdik. Endi keyingisiga marsh. Bizda bunaqa narsa chiqdi. Bu nima ekan? Bilmasam nima ekan bu. Lekin uncha qilmagan ekan, nimaligini bilmaysan men. Yirtib qo'ymasam bo'ldi. Kesib ko'raylik. Oh my gosh. Bu axir lineyka ekan. Qo'limga skoch yopishib qoldi. Qanday olsam bo'ladi? Buni qattiq qilingan ekan.
nakleyka deganda mana shunaqalar ekan mana. Bu uzun qayerdan ko'rindi. Stikerlar olish uchun bunday qischa. Qani kesib ko'ramiz. Mana unaqa. Mana qancha mana qisqacha. Endi yopishib qolibdi. Buni ko'ramiz. Nima bu? Nakleykan yopishtirib qo'yadigan o'ynachaku. Buni bitta brelogi bo'lishi kerak ichida. Mana qayergadir osib qo'yish uchun. Mana shu ekan. Kir bo'lib qolgan ekansan. Mana. O'zim ko'ryapman. Mana shular chiqdi. Endi hammasini shularning ichiga solib chiqamiz. Keyin sizlarga qanday taxlaganimni ko'rsatib chiqaman. Mana bunday qilib jalashtirib chiqdik. Mana yerda tekischa narsa bor ekan, buni osib qo'yish uchun. Menga rosa yoqdi. Bundan ertaga ham sizlarga zakaz qilib ko'rsataman. Mana bunaqasi ham zo'r chiqibdi. Buni rosa ko'p zakaz qilgim kelyapti. Rosa zo'r chiqibdi. Va hammaga xayr.